prezidenti mavzusi. Mavzuni gapirishdan avval davomatdan olamiz. Bugun kim navbatchi? Bugun men navbatchiman. Bugun sinfda Maqsudova Sevinchi. Jami 30 o'quvchi, keldi 29. Bilamiz, har safar biz mavzuyimizni, darsimizni ma'naviy siyosiy daqiqa bilan boshlaymiz. Odatdagidek ma'naviy siyosiy daqiqamiz faqatgina huquq darsi bo'lgani uchun huquqiy savollardan emas, siyosiy savollardan ham iborat bo'ladi. O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligi asoslari to'g'risidagi qonun qachon qabul qilingan? 1992 yil 8-dekabr. Noto'g'ri. 1991 yil 1991 yil 31-avgustda mavzuni aytamiz. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qachon qabul qilingan? 1992 yil 8-dekabr. Yaxshi. Bu yil qanaqa yil? 2021 yil. Nima yil? Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini yanada mustahkamlash yili. Yaxshi. O'zbekistonda eng oxirgi prezidentlik saylovi qachon bo'ldi? 2021 yil 24-oktyabr. 24-oktyabr. Shavkat Mirziyoyevga eng birinchi prezidentlik saylovi qachon bo'ldi O'zbekistonda? 2016 yil 4-dekabr. 2016 yil 4-dekabr. Yaxshi. O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i qachon qabul qilingan? 1991 yil 18-noyabr. O'zbekiston Respublikasining davlat gerbichi 1992 yil 2-iyul. Yaxshi. O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi qachon qabul qilingan? 1992 yil 12-dekabr. Nechinchi? 10-dekabr. 12 emas, 10-dekabrda qabul qilingan. Harakatlar strategiyasini ikkinchi bosqichi nima deb nomlanadi? Huquq ustuvorligi va sud tizimini mustahkamlash. Shunaqangi sal adashib ketdik-ku. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimlarini yanada isloh qilish. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondonligi Prezident. Yaxshi. O'zbekiston Respublikasining ikkinchi prezidenti Shavkat Mirziyoyev qachon tavallud topgan edi? 1957 yil 24-iyul. Yaxshi. Islom Karimov qachon vafot etgan edi? 2016 yil 2-sentyabr. Yaxshi. Islom Karimov o'zi qachon tavallud topgan edi? 1938 yil 30-yanvar. Yaxshi. Davlat boshqaruv shakliga ko'ra davlatlar nechaga bo'linadi? Respublika va monarxiya. Yaxshi. Davlat tuzilish shakliga ko'ra davlatlar nechaga bo'linadi? Unitar, federativ va konfederativ. Yaxshi. Davlat faoliyatining asosiy yo'nalishlari bo'lib, unda davlatning ijtimoiy jihatlari ro'yobga chiqariladi. Bu nimaning ta'rifi? Davlat funksiya. Davlat funksiyalari. Arabcha jamoat, jamlangan degan ma'noni bildiruvchi. Jamiyat. Yaxshi. Davlat ta'rifi qo'ying. Davlat o'zini mustaqil boshqara oladigan hokimiyat, majbur qilish kuchiga ega. Mayli, bu bitta ta'rif. Yaxshi. Sizga savol. O'zbekiston Respublikasi davlat boshqaruv shakliga ko'ra qanaqa davlatda? Boshqaruv shakliga ko'ra respublika. Ya'ni prezidentlik respublikasi. Yaxshi. O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri kim hozir? Abdulla Aripov. Abdulla Aripov. Yaxshi. O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi vaziri kim? Baxtiyor Saidov. Baxtiyor Saidov. Hayajonlanmaymiz. Yaxshi. Biz hozir ikkita komandaga bo'linib olganmiz. O'shaning uchun endi tikka turgan o'quvchilarimizga jarima belgilab qo'yganman. Jarima rag'bat bilan oxirida ballarimizni e'lon qilamiz. Ikkita komandaga bo'linganmiz. Yosh huquqshunos va adolat komandasi. Hozir o'tgan mavzu bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidenti mavzusiga oid kategoriyalik savollar tuzib kelganman. Bu savollar 1-chi, 2-chi, 3-chi kategoriyadan iborat. 1-chi kategoriyaga 5 ball, 2-chi kategoriyaga 10 ball, 3-chi kategoriyaga esa 15 ball qo'yilgan. Hozir mana shu savollarni e'lon qilaman hamda adolat va yosh huquqshunos komandasi ushbu savollarga javob berishga harakat qilasiz. 1-chi kategoriya savoli. O'zbekiston prezidenti qachondan boshlab o'z lavozimiga kirishgan hisoblanadi? Adolat komandasiga. O'zbekiston prezidenti qachondan boshlab o'z lavozimiga kirishgan hisoblanadi? Bahodir. Oliy Majlisda qasamyod qabul qilgandan boshlab.
To'g'ri. 5 ball. Ikkinchi savolim yosh huquqshunos komandasiga diqqat bilan quloq solamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga nomzod bo'lgan shaxslarga qanday talablar qo'yiladi? 4 tasini to'liq aytishingiz kerak. 35 yoshdan kichik bo'lmaslik kerak. Saylovgacha kamida 10 yil muqim yashagan bo'lish kerak, davlat tilini yaxshi bilish kerak va O'zbekiston fuqarosi bo'lish kerak. To'liq javob bo'ldi. 5 ball bilan qoladi. Endi ikkinchi kategoriyalik savollarga o'tamiz. Ikkinchi kategoriyalik savollarimiz 10 ballik tizim bilan baholanadi. Savollarni e'lon qilaman. Adolat komandasiga O'zbekiston Respublikasi prezidenti konstitutsiya va qonunlarga asoslanib respublikaning butun hududida majburiy kuchga ega bo'lgan nimalar chiqaradi? Qaror, farmon, farmoyish. Qaror, farmon va farmoyishlar chiqaradi. Yaxshi. 10 ball adolat komandasiga beriladi. Ikkinchi kategoriyaning ikkinchi savoli yosh huquqshunos komandasiga. O'zbekiston Respublikasi prezidenti bosh vazir nomzodini tasdiqlash uchun qaysi organga taqdim qiladi? Qaysi organga taqdim qiladi? Oliy Majlis. Oliy Majlis organiga taqdim qiladi. To'g'ri. Endi 3-chi kategoriya savollar. 3-chi kategoriya savollarimiz biroz qiyinroq o'ylab javob berishga harakat qilamiz. Prezident, konstitutsion, oliy sudlar raislari, ularning o'rinbosarlari, Markaziy bank raisi nomzodlarini qaysi organga taqdim qiladi? Qaysi organga? Oliy Majlis Senatiga. Oliy Majlis Senati. 3-chi kategoriyaning 3-chi savoli. Prezident qasamyodini to'liq aytib bering. Sarvinoz. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiya va qonunlariga qat'iy rioya etishga, fuqarolarning huquq va erkinliklariga kafolat berishga va O'zbekiston Respublikasining prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman. Alijonova Rayhona. Alijonova. Do'stga. O'zbekiston Respublikasi prezidenti mavzusi bilan tanishgandik. O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlatning oliy bosh qo'mondoni hisoblanadi va prezident davlat xalq nomidan va davlat nomidan ko'plab qaror va farmoyishlarni chiqarishga haqlidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga o'z nomzodini qo'yish uchun O'zbekiston Respublikasi hududida kamida 10 yil muqim yashagan, 35 yoshdan kichik bo'lmagan, o'zbek tilini yaxshi biladigan, O'zbekiston Respublikasi fuqarosiga ega bo'lgan shaxs o'z lavozimini qo'yish huquqiga ega bo'ladi. O'zbekiston Respublikasining 92-moddasida O'zbekiston Oliy Majlisi yig'ilishi tomonidan prezidentimizning qasamyodlari taqid etib o'tiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti xalqi nomidan to'g'ridan-to'g'ri saylanganligi, yashirin holda ovoz berganligi tomonidan xalqi nomidan butun bir vakolatli ishlar davlatlar o'rtasida o'zaro aloqani o'rnatishga birlamish kafolati hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining shaxsiy ishlari bilan ishlab turgan vaqtda oylik maosh oladigan ish joylarda tadbirkorlik bilan shug'ullanmasligi kerak. Bu O'zbekiston Respublikasining 91-moddasida ta'kid etilgan. O'zbekiston Respublikasining prezidentining vakolatlari
bular O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining fuqaroligi va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning fuqaroligini olish va fuqaroligini taqiqlash O'zbekiston Respublikasining Oliy Majlis Senati tomonidan Konstitutsion va Markaziy bosh banklar egasi ko'plab odamlarni ishga taqdim etish va ularni ishdan olish uchun olish huquqiga ega bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasining fuqaroligining huquq va erkinliklarini ta'minlash uning birlamchi vakolati hisoblanadi. Amir Temur aytgandek, bizni kuch-qudratimizni ko'rish uchun biz qurgan binolarga boqing deb bejizga aytmagan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Oliy Majlisning favqulodda holatda tarqatib yuborish vakolatiga ham ega bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti favqulodda holatlarda biror bir joylarda urush boshlash yoki himoya qilish tomonidan 3 kun ichida Oliy Majlisga o'z farmoyishini beradi. Yaxshi, молодец, o'tiramiz. Yosh huquqshunos komandasidan ham biror kishi gapiradimi? O'zbekiston Respublikasining prezidenti haqida ma'lumot beramizmi? Musharrafxon. Biz o'tgan mavzuda O'zbekiston Respublikasi prezidenti mavzusini o'tgandik. Bizning mamlakatimizda prezident davlat boshlig'i hisoblanadi. Prezident O'zbekiston Respublikasi prezidenti xalq tomonidan to'g'ridan-to'g'ri saylangani uchun u davlat nomidan va xalq nomidan ish yuritish huquqiga ega. O'zbekiston Respublikasida prezidentlikka lavozimiga nomzodi qo'yilgan shaxslar O'zbekiston Respublikasida saylovga qadar 10 yil muddat muqim yashagan bo'lishi kerak, 35 yoshdan kichik bo'lmasligi kerak, davlat fuqarosi O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olgan bo'lishi kerak va davlat tilini mukammal bilgan bo'lishi zarur. O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlatda teng umumiy va yashirin ovoz berish yo'li bilan saylanadi va 5 yil muddatgacha prezidentlik qilish huquqiga ega bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Oliy Majlis binosida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilangan 92-moddadagi prezident qasamyodini aytgan holatda prezident aytganidan boshlab u prezident lavozimiga saylanadi. Yaxshi, Musharrafxon, sizga savol. O'zbekiston Respublikasi prezidenti prezidentlik faoliyatida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin emasligi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining nechinchi moddasida berilgandir? O'zbekiston Respublikasining 92-moddasi. Konstitutsiyasi 92-moddasi. 92 emas, 91-moddasida berilgan edi. Yaxshi, o'tiramiz. Yaxshi, hozir O'zbekiston Respublikasi prezidenti haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Endi o'tilgan mavzularimizni ham bir takrorlab qo'yamiz. O'tilgan mavzu bo'yicha savollar tuzib kelganman. Mana shu savollarga ikkala komandadan chiqib javob berishlaringga to'g'ri keladi va 1 ballik tizimda baholanadi. Yosh huquqshunos komandasidan Muxlaroyev. Boshqaruv shakliga ko'ra davlatlar qanday turlarga bo'linadi? Boshqaruv shakliga ko'ra davlatlar monarxiya va respublika turlarga bo'linadi. Yaxshi, boshqaruv shakliga ko'ra davlatlar respublika va monarxiya kabi turlarga bo'linadi. Adolat komandasidan. O'g'illar. Davlat ishlarining 9 ulushi kengash, tadbir va mashaqqat, qolgan 1 ulushi esa qilich bilan bajo keltirishni angladim deb kim aytgan? Amir Temur aytgan. Yaxshi, to'g'ri javob. Amir Temur aytgan. Yosh huquqshunoslar. Maftuna. Demokratiya so'zining ma'nosi. Demokratiya so'zi yunoncha so'zdan olingan bo'lib, xalq hokimiyati degan ma'noni bildiradi. Xalq hokimiyati degan ma'noni bildiradi.
Adolatda Nozima. Davlatning huquqqa bo'lgan munosabatiga qarab qanday turlarga bo'linadi? Davlat huquqqa bo'lgan munosabatga ko'ra etatik davlat, huquqiy davlat va bundan tashqari oraliq davlatga ham bo'linadi. Yaxshi. O'zi huquqiy va etatik davlatida davlatning 3-turi bu oraliq turini ham aytib qo'yishdi. Yaxshi, yosh huquqshunos komandasidan o'g'il bolalar. Karimxon. O'zbekistonda fuqarolik jamiyati institutlari nechta? 9478. Malades. 9478 deb aniq javob berilgani uchun bir ball qo'yamiz. Adolat komandasi. Huquqiy davlatga ta'rif bering. Sud mustaqilligining ustuvorligi hamda sud mustaqilligi tamoyili asosida davlat hokimiyatining bo'linishi prinsipi asosida amalga oshiriladigan demokratik davlatga huquqiy davlat deyiladi. Huquqiy demokratik davlat deyiladi. Yaxshi. Yaxshi, o'tilgan mavzular haqida ham bilim va ko'nikmalarga ega ekanmiz. Hozir yangi mavzuni boshlashdan avval qaysi komanda g'olib bo'lganini aniqlab olamiz. Adolat partiyasini ballarini hisoblaymiz. Ya'ni 15, 25, 30, jami 33 ball olibdi. Adolat komandasining balli 33 ball. Yosh huquqshunos komandasi 25, 30, yosh huquqshunos komandasi ham 33 ball bilan baholandi. Demak, kuchlar teng. Yangi mavzu yozamiz. Bugun 13-dekabr O'zbekiston Respublikasi qonun chiqaruvchi organ. O'zbekiston Respublikasida qonun chiqaruvchi organ. Hali bu ballarning tengligi bilan hisoblanmaydi. Oxirida mavzuni, yangi mavzuni gapirib bo'lganimdan keyin bildim, bilmoqchiman va bilib oldim metodidan foydalanib o'tilgan mavzular bo'yicha, mana yangi o'tgan mavzu bo'yicha so'rayman va bunga ham ball qo'yamiz. Bugungi rejamiz O'zbek parlamenti tarixidan Qonunchilik palatasining vakolatlari, senatning vakolatlari va parlament to'g'risida sizlar bilan gaplashamiz. Men sizlarga O'zbekiston Respublikasida qonun chiqaruvchi organ Oliy Majlis to'g'risida gapirishdan avval O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 1-bo'limi 11-moddasiga murojaat qilmoqchiman. Ya'ni buni sizlarga yaxshilab tushuntirib bermoqchiman. 11-modda. 11-moddaga ko'ra O'zbekiston Respublikasida davlat hokimiyati 3 qismga bo'linadi. Qaysi edi? Valsher. Qonun chiqaruvchi, sud hokimiyati va ijro etuvchi. Qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud hokimiyatiga bo'linadi. Endi biz mana shu davlat hokimiyatini 3ga bo'lib oldikmi? 3ga bo'lib olgan bo'lsak, bugun sizlar bilan qaysi birini o'tar ekanmiz? Qonun chiqaruvchi hokimiyat haqida o'tamiz. O'zbekiston Respublikasida qonun chiqaruvchi hokimiyat bu Oliy Majlis hisoblanadi. Oliy Majlis
oliy davlat vakillik organi bo'lib, O'zbekiston Respublikasida qonun chiqaruvchi hokimiyatni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 77-moddasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi oliy davlat vakillik organi bo'lib, qonun chiqaruvchi hokimiyatni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi 2 palatadan iborat ekanligi aytib o'tilgan. Ya'ni bu 2 palata Qonunchilik palatasi hamda Senat deb yuritiladi. Endi 77-moddada Qonunchilik palatasi haqida ma'lumot berilgan bo'lsa, hozir biz buni 2 ga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni Qonunchilik palatasi 2 ga bo'linadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi 2 ga bo'linadi. Ya'ni Qonunchilik palatasi hamda Senat. Qonunchilik palatasi 150 ta deputatdan iborat. Senatda esa 100 ta senatdor bor. Bu degani Qonunchilik palatasiga 150 ta deputat, Senatga 100 ta deputat deydigan bo'lsak, endi bularning tarkibi jami nechta bo'ladi? 250 ta deputatdan iborat bo'ladi. Ya'ni mana bu Oliy Majlisni tarkibi jami 250 ta deputatdan iborat ekan. 250 ta deputat birinchi navbatda kimlardan saylanadi? O'zbekistonda Oliy Majlisni 2 palataga bo'lib o'rganishining eng asosiy sabablari birinchi navbatda Qonunchilik palatasini ham, Senatni ham o'zini alohida vazifalari belgilanib o'tilgan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senatining vakolat muddati 5 yil qilib belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi to'g'risidagi qonunda Qonunchilik palatasining vakolatlari, vazifalari belgilanib o'tilgan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Senati to'g'risidagi qonunda esa Senatning vakolat va vazifalari belgilanib o'tilgan hisoblanadi. Endi bular birinchi navbatda Qonunchilik palatasining 150 ta deputati faqatgina qonunni yaxshi bilgan, qonunni tushungan va yangi qonun yarata oladigan eng mutaxassis bilim, ko'nikma va tajribaga ega bo'lgan insonlardan tanlab olinadi. Oliy Majlis Senatining 100 nafar senat a'zolari esa xalq deputatlari mahalliy kengashlari tomonidan hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi viloyat, shahar, tumandan 6 nafardan O'zbekiston Respublikasining prezidenti tavsiyasi bilan senatdorlar tayinlanadi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Senatining 16 nafar a'zosi alohida fan, san'at, adabiyot namoyandalaridan va davlatda muhim ahamiyatga ega bo'lgan jamiyat a'zolaridan shaxsan prezidentning taqdimiga binoan tayinlanadi. Va mana shu 100 ta senatdor senat faoliyatini amalga oshiradi. Endi bunda eng muhimi Qonunchilik palatasi hisoblanadi. Chunki asosiy qonunlarni Qonunchilik palatasi yaratadi hamda O'zbekiston Respublikasi Senatiga yaratgan qonunlarni taqdim qiladi. Senat bu qonunlarni ko'rib chiqib O'zbekiston Respublikasi prezidentiga yuboradi. Prezident esa bu chiqarilgan qonunlarni 30 kun mobaynida ko'rib chiqadi va qayta Oliy Majlisga taqdim etadi. Keyin bu chiqarilgan qonun ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi eng muhim ahamiyatga ega bo'lgan davlat organi hisoblangani uchun ham uning yaratilayotgan barcha qonunlar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun majburiydir. Oliy Majlisni alohida vazifalari ham belgilanib o'tilgan. Birinchi navbatda konstitutsiya va qonunlarga asoslanib qonun ishlab chiqish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini inobatga olish hamda O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki raisini tayinlash, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori hamda uning o'rinbosarlarini tasdiqlash buning eng asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida Qonunchilik palatasi va Senati favqulodda vaziyatlar paydo bo'lib qolgan paytlarda O'zbekiston Respublikasi
konstitutsiyasiga zid bir necha marotaba qonunlar chiqaradigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi bilan bamaslahat O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisini tarqatib yuborish huquqiga ega. Lekin shu paytgacha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga zid bo'lgan hech qanday qonunlar ishlab chiqmagan. Mana slaydimizga qaraymiz. Buni chizib ham ko'rsatyapman. Oliy Majlis vakolati 5 yil hamda Senat va Qonunchilik palatasini necha nafar deputatdan iborat ekanligi aytib o'tilgan. Va parlamentarizm g'oyasi 1-ming yillik bo'sag'asida Rimda, Angliya va Ispaniyada xalq majlislari shaklida yuzaga kelgan bo'lib, shundan so'ng davlat anjuman darajasiga ko'tarilgunga qadar yana bir necha taraqqiyot bosqichlaridan o'tdi. Dastlab buning tarixi haqida gapiradigan bo'lsam, Oliy Majlis avval 2 tartibda amalga oshirilmagan, ya'ni yakka tartibda amalga oshirilgan. Keyinchalik fuqarolarning muammolarini hisobga olgan holda uni 2005-yilda 2 palatali parlamentga bo'lishga to'g'ri keldi va 2 palatali parlament tashkil etildi. Bularning birinchisi Qonunchilik palatasi deb yuritilsa, ikkinchisi esa Senat deb ataladi. Qonunchilik palatasini boshqa nom bilan biz quyi palata deb ham ataymiz. Senatni esa boshqa nom bilan yuqori palata ham deb atar ekanmiz. Ya'ni quyi palata va yuqori palata deb atasak ham noto'g'ri bo'lmaydi. Qonunchilik palatasi spikeri va uning o'rinbosarlarini, qo'mitalarning raislari va ularning o'rinbosarlarini saylash. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasiga Qonunchilik palatasi spikeri rahbarlik qiladi. Ya'ni Qonunchilik palatasi spikeri Qonunchilik palatasining a'zolaridan O'zbekiston Respublikasining prezidenti tavsiyasi bilan tayinlanadi. O'zbekiston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatiga esa O'zbekiston Respublikasining Senat raisi rahbarlik qiladi. Lekin Senat raisi O'zbekiston Respublikasi prezidentining taqdimiga binoan tayinlanadi. Saylov kuni 25 yoshga to'lganlik bu O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deputatligiga nomzodlikka qo'yish bilan bog'liq hisoblanadi. Ya'ni kamida deputatlikka nomzod bo'lish uchun saylov kuni 25 yoshga to'lgan hamda kamida 5 yil O'zbekiston Respublikasida muqim yashagan hamda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lish, harbiy xizmatchi bo'lmaslik, diniy idoraning xizmatchisi bo'lmaslik va albatta sudlanmagan bo'lish kerak. Va mana shu qoidalarni amalga oshirgan insonlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deputatligiga o'z nomzodliklarini qo'yishlari mumkin. Endi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi hamda Senatining alohida vakolatlari ham belgilanib o'tilgan. Qonunchilik palatasi bilan Senatining birgalikdagi vakolatlari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 79-moddasida, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 80-moddasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining alohida vakolatlari. 81-moddada esa O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining alohida vakolatlari belgilanib o'tilgan hisoblanadi. Endi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senati daxlsizlik huquqidan foydalanadi. Bu nima degani? Ya'ni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri va Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Senati raisining ruxsatisiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari va Senati a'zolari qamoqqa olinishi, hibsda saqlanishi yoki ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining Oliy Majlisi oliy davlat vakillik organi bo'lib, qonun chiqaruvchi hokimiyatni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi 2 palatadan, Qonunchilik palatasi va Senatdan iborat. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatining vakolat muddati 5 yil qilib belgilanadi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 76-moddasi. Shuningdek, 76-moddada qonunlar qonunchilik tashabbusi huquqiga ega bo'lgan davlat organlari tomonidan qabul qilinishi ham aytib o'tilgan.
Ya'ni bu qonunlar Oliy Majlisda ko'rib chiqiladi va unga o'zgartirishlar kiritiladi. Qonunchilik tashabbusi huquqiga O'zbekiston Respublikasining prezidenti, O'zbekiston Respublikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori, Oliy sudi hamda Oliy xo'jalik sudi qonunchilik tashabbusi huquqiga ega hisoblanadi. Bu ham O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 76-moddasida belgilanib o'tilgan. Bugungi mavzuimiz mana shundan iborat edi. Endi bilmoqchiman va bilib oldim metodidan foydalanib, hozir sizlarga savollar beraman. Ya'ni darsni mustahkamlash uchun. Yosh huquqshunos komandasi sizlarga savol. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis tarkibi nechta deputatdan iborat ekan? Hasanova 250 ta deputatdan iborat. 250 ta deputatdan iborat ekan, ha? Adolat komandasi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda Senatining vakolat muddati 5 yildan iborat ekanligi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining nechinchi moddasida berilgan ekan? Nozima 76-moddasida berilgan ekan. Yaxshi. Yosh huquqshunos komandasi O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi Senati kim tomonidan boshqarilar ekan? Kim tomonidan? Qancha? Prezident tomonidan boshqarilar ekan. Demak, buni siz bilib olmoqchi bo'lishingiz kerak ekan. Bu O'zbekiston Respublikasining Senat raisi tomonidan boshqarilar ekan. Uni faqat prezident taqdim qilar ekan, xolos. Tushunarlimi? Adolat. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi kim tomonidan boshqarilar ekan? Malikaxon? Spiker. Qonunchilik palatasi spikeri tomonidan boshqarilar ekan. Endi hozir bildimda yosh huquqshunos komandasi bitta savolga javob bera olmaganim uchun yana 2 ball qo'shib berdim adolatga. Ikkitasiga to'g'ri javob berganligi uchun. Endi mana shu mavzu yuzasidan kimda savol bormi? Yana bilmoqchi bo'lgan narsalaring bormi? Kimda savol bor? Demak, savolga o'rin qolmagan bo'lsa, nimalarni bilib oldingiz? Kim gapirib beradi? Qanaqa ma'lumotlarga ega bo'ldinglar bu mavzu bo'yicha? Oliy Majlis ikkita qismdan iborat bo'lar ekan. Bu birinchi senat ular, ikkinchisi esa qonun chiqaruvchi palata. Qonunchilik palatasi. Yaxshi, yana kim nima bilib oldi? Yaxshi, yana kim nima bilib oldi? Qani? O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va Qonunchilik palatasi Senatning vakolat muddati 5 yil. Yaxshi, 5 yil ekanligini bilib oldingiz. Yana kim nima bilib oldi? Rashid. Senatning ikkinchi nomi yuqori palata desa bo'ladi. Qonunchilik palatasini quyi palata desa. Ikkinchi nomini quyi palata desa bo'ladi. Qaysi komandadan ko'proq bilib olish? Mana aytingchi. Oliy Majlisda 250 ta deputat bo'ladi. Qonunchilik palatasida 150 ta, Senatda 100 ta deputat. 100 ta senator faoliyat yuritadi. Yana yaxshi, shuning bilan bugungi mavzuyimizga yakun yasaymiz va ikkala komandaga ham hozirgi bilib olgan ma'lumotlari uchun yana 2 balldan taqdim qildik. 2 balldan darsdagi faol ishtirokchilaringni endi baholaymiz. 25, 30 32, 33, 35 ball bo'ldi. Ballar o'zgardi. Yosh huquqshunos komandaniki 35 ball qilib bergan. Adolatniki 25, 30, 33, 35, 37 ball. Bugun Adolat komandasini g'olib deb e'lon qilamiz va yosh huquqshunos komandasi Adolat komandasini qutlab qo'yadi.
asaridir. Shuning bilan bugungi mavzuyimizga yakun yasanmiz. Uyga vazifa, yozuvlarimiz hammamiz O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senati hozirgi kunda qanaqa yangi faoliyat olib boryapti? Shu haqda yangilik topib kelasiz. Ma'lum. E'tiboringizga rahmat.